Muborak xonim eshikdan chetlanib, Muhayyoga yo'l berdi. Uning salomiga alik olmadi. O'zini bosish uchun biroz to'xtadi-da, qayta-qayta astag'firulloh degandan keyin kirib, supada o'tirgan Muhayyoga yaqin bordi. Yana bir marta astag'firulloh degandan keyin sekin so'radi. Dadang bo'lmasa, shunaqa ekanda qayoqda eding? Muhayyo yerga qarab javob berdi. Dadam borlarda ham Anvarni ko'rgani bo'lgan edim. Muborak xonim lov etib ketdi. Astag'firulloh deyish ham esiga kelmay shovqin soldi. Hech bo'lmasa yolg'on gapirsang-chi bezbet, dedi va oyog'i ostida yotgan supurgini olib qulochkash qildi. Muhayyo ko'zini yumdi-yu qimir etmadi. Ayajon, menga yolg'on gapirishni o'rgatgan emassiz. Muborak xonim supurgini uloqtirib yubordi. Engashib qattiq shivirladi. Ersirab qoldingmi? Yana bir sharaq gap aytdi. Ayajon, bunaqa gapni og'zingizga olmang. Shu og'iz bilan meni bolam degansiz. Alla aytgansiz, suygansiz. Muborak xonim uning so'ziga quloq solmadi. Ersiragan bo'lsang, bironta xotini o'lganini topib beraman. Muhayyo onasining yuziga qaradi. Ayajon, ilohim hech kimning xotini, hech kimning eri o'lmasin. Hech kimning boshiga Anvarning kuni tushmasin. Muborak xonim o'zini bosib uning yoniga o'tirdi. Shu Anvarga tegasanmi? Dedi. Muhayyo indamadi. Muborak xonim juda kuyib ketdi. Turmushing bo'lmaydi, jon qizim, turmushing bo'lmaydi. Aytdim-ku, senga it tekkan. Salimjonga it tegmasdan tushgan edim-ku. Nega turmushim bo'lmadi? Peshonangdan ko'r, dedi Muborak xonim uning peshonasini nuqib. Muhayyo ko'ziga yosh oldi. Ayajon, hamma narsani ko'rib, bo'lib turib yana shunaqa deysiz-a? Peshonamga nima qilibdi? Muborak xonim uning so'ziga quloq solmadi. Boshing tanadan chiqmaydi. Qon yig'laysan. Meni ham qon yig'latasan. Muborak xonim shundoq dedi-yu, uyga kirib ketdi. Uzoq yig'ladi. Keyin qo'shinning uyiga chiqib, Muhayyo onasining kelishini kutmay, supaning bir chekkasiga joy solib yotdi. Muborak xonim qo'shniga kirib hasrat qildi. Bu hovlida 88 ga kirgan bir kampir bo'lib, uni butun mahalla izzat qilar edi. Muborak xonim shu kampirdan Muhayyoga nasihat qilishini so'radi. Ko'nmasa, men popsa qilib uydan haydayman. Siz ko'chada turib yo'lini to'sing. Uyga olib kirib mendan gunohini so'rang, dedi. Kampir ko'ndi. Ertalab ko'chaga chiqib ariqning bo'yida kutib o'tirdi. Muborak xonim ertalab gap qovladi. Qizini avval quchoqlab yig'ladi, keyin urmoqchi bo'ldi. Bularni hech biri qor qilmagandan keyin Anvarga bo'lmag'ur tuhmatlarni qildi. Muhayyo onasining hamma gapiga chidadi-yu, Anvar to'g'risidagi tuhmatlarga chidolmay gap qaytardi. Muborak xonim shunga maqtalida birdan jazavas tutib og'zidan ko'piklar sochdi. Ket, ketchi ket, deb Muhayyoni itarib tashladi. Uyga kirib uning kiyim-kechagini, kitoblarni derazadan uloqtirdi. Uydan chiqib yana shovqin soldi. Muhayyo zor-zor yig'lab yalindi, yolvordi, oyog'iga yiqildi. Muborak xonim og'ziga kelganini qaytarmay qizini haqorat qilar, zohiran chiqib ketishini, aslida esa tavba qilishini kutib tepasida turar edi. Muhayyo uning oyog'i ostida uzoq yig'lab yotgandan keyin sekin o'rnidan turdi-da, kiyimlarini, kitoblarini quchog'iga olib, indamay jo'nab qoldi. Muborak xonim eshik oldida o'tirgan kampir qaytarib kelishini kutib, supada gerdayib o'tirdi. Biroq kampir Muhayyoning chiqib ketganini ko'rmay qoldi. Shu choq echkisi yechilib chiqib, ro'paradagi tor ko'chaga kirib ketdi-yu, kampir nevarasini chaqirgani hovliga kirgan edi. Muborak xonim bu gapni eshitib fug'oni chiqdi. Yuragiga vahima tushdi-yu, idorasiga borib javob oldi. Kuni bo'yi Muhayyoni qidirdi.
fakultetiga bordi. Hamma qarindoshlarining uyiga bir-bir bosh tiqdi. Muhayyoning dugonalarga uchradi. Uzun xodachaning uchiga changak bog'lab mahalla hovuzini ham qidirtirdi. Tez yordam kasalxonasiga bordi. Militsiyaga arz qildi. 2 kun o'tdi. Muborak xonim 2 kun ishga bormadi, borolmadi. 3-chi kuni hakim jonga xat yozib jo'natib kelganida Muhayyodan xat keldi. Ayajonim, mehribonim, sog'-salomatman. Meni nega mahalla hovuzidan qidirdingiz? Nahot o'zimni o'ldirishimga, shu bilan meni katta qilishdagi mehnatlaringizni, orzu-umidlaringizni qora yer qariga ko'mishimga ko'zingiz yetgan bo'lsa, nainki meni shunchalik bag'ritosh deya o'ylasangiz. Siz tuqqan, sut bergan, siz o'stirgan bola bag'ritosh bo'lishi mumkinmi? Uydan haydaganingiz uchun chiqib ketganim yo'q. Siz dam oling, o'zingizga keling deya ketdim. Men sizdan xafa emasman. Nima deb bunchalik kuyinishingizni bilaman. Yolg'iz farzandingizman. Meni yer ko'kka ishonmaysiz. Bolaligimda ham yer ko'kka ishonmay oylab ko'chaga chiqarmas edingiz. Ayagan ko'zga cho'p tushar degan gap bor. Salimjon shunaqa bo'ldi. Shundoq bo'lishini bilganingizda albatta meni asrab avaylab, qizim katta bo'lib qoldi, tezroq egasiga topshiray deya shoshilmas edingiz. Vaqtincha arazlashib qolganimizni dadamga yozib yurmang. Kelganlarda ham aytmay qo'ya qolaylik. Kecha fakultetga borgan edim. O'qish boshlanmasdan studentlar paxtaga ketadi degan gap yuribdi. Hech bunaqa bo'lmas edi. Ob-havo yomon kelayotgan bo'lsa kerak. Baxtaga ketib qolsam, xavotir bo'lmang. Dugonamdan sizga salom. Noqobil qizingiz Muhayyo. Qizidan darak topilganidan yig'lab, sog'-salomat ko'rsam churq etmayman deya yurgan Muborak xonim, Muhayyo sog'-salomat ekanini bilib, tanagi to'la xatning mag'zini chaqqanini ham bo'lmay, yana lovulladi. Salom aytgan dugonasinikida ekaniga ishonmay, Anvarni qarg'adi. Muborak xonim o'tirar turarni bilmay Anvarning fakultetiga bordi. Uning ishxonasini bilib zimdan odam yubordi. Yana Muhayyoning yaqin yiroqdagi dugonalardan, qarindoshlardan xabar oldi. Hech kim men ko'rdim demadi. Endi bebosh qizni topishning birdan-bir chorasi studentlarning paxtaga jo'nashini kutish edi. Shu kuni Muhayyo qayerda bo'lsa, fakultetga yetib keladi. Muborak xonim o'sha kuni tong qorong'usida fakultetga bordi. Odam g'ich-g'ich qator turgan avtobuslarga chiqmoqda edi. Muborak xonim yelib yugurib hamma yoqni qaradi. Avtobusdan avtobusga chopib Muhayyoni chaqirdi. Oldindagi avtobusdan kimdir Muhayyoni allaqanaqa bir komissiya hay'atida kecha jo'nab ketganini aytdi. Muborak xonimning ko'ngliga g'ulg'ula tushdi. Bu komissiya ulgurda Anvar ham bo'lmasin tag'in. Muborak xonim Anvarning ishxonasidan xabar oldi. Anvar hovlining o'rtasida turgan bir mashinaning tagida chalqancha yotib, nimanidir buramoqda edi. Muborak xonim shu kuni Muhayyoning qaysi rayonga ketganini bilib, 2 kundan so'ng o'z hisobidan otpusk oldi va o'sha rayonga jo'nab ketdi. Kundoshlar. Anvar qachongacha og'iz burnini qora qilib mashinaning tagida yotadi? Qachongacha quruq non yeb birovning uyida yotib yuradi? Bunaqa tirikchilik joniga tegar, qaytib kelar. Marg'uba shu umid bilan ovunib yurganida Muhayyoni onasi uydan haydab yuborgan eshitib, dod deya baqirib yubora yozdi. Xayriyat Muhayyo paxtaga ketibdi. Xayriyat Anvar shaharda qolibdi. Bu g'animat fursatni qo'ldan bermaslik kerak bo'lib qoldi. Marg'uba mol dunyoni Anvarning burniga ishqaganida Anvar og'iz solmadi. Ota-onasining qanoti ostida issiq sovuqni bilmay o'sgan bola mol dunyoning qadriga yetadimi? Buning qadriga internetda yo'qchilik ko'rib o'sgan muattar yetadi. Hidi kelsa og'iz soladi. Muattar Anvarning anavi xatiga javoban erga tegadigan bo'lsam, menga dallol kerak emas degan bo'lsa,
unda mol dunyodan bexabar edi. Marg'uba mana shu umid bilan Muattarni Hindistondan qaytishni zor qilib kutar edi. Muattar sentyabrning boshlarida Hindistondan qaytdi. 1-2 kundan keyin Javlon bilan Marg'ubani ko'rgani keldi. Marg'ubani aytishiga qaraganda Javlon bundan 2 kun burun xusumatdan 15 kunga qamalgan, uyda bitta o'zi ekan. Marg'uba Muattardan o'pkaladi. O'sha xatni bilmasdan, tushunmasdan yozganini, Javlon ikkovi nima deb jona xalak ekanligini aytib yig'ladi. Keyin Anvar gol bo'lsa ham yaxshi bola ekanini, golligi orqasida shunday hovli joy, mashina, kassadagi shuncha pulga ko'chada yurgan bir isqirt va uning dog'uli onasi ko'z tikkanini kuyib, jizg'anak bo'lib gapirdi. Qora qutini olib chiqib, taqinchoqlarni ko'rsatdi. Uning bo'yniga, ko'kragiga osdi, quloqlariga, sochiga, bilak va barmoqlariga taqdi. Uzoqdan qarab, bu narsalar faqat senga yarashadi dedi. Nazarida Muattar mol dunyoga uchib, o'zini Anvarning burniga ishqashga tayyor bo'lgandan keyin eri Javlonning masligida maqtanib aljiragan gapini aytib, yoqasini ushladi. Muhayyo Javlonni ko'chada ko'rib ko'zini suzgan emish. Javlonning tabi tortmabdi, yoqsa hujraga taklif qilsa kirar ekan. Marg'uba uning komsomolligi, institutda o'qishini masxara qilib, yomon fikrlarga burib gapirdi. Agar bu gaplarning mingidan biri rost bo'lgan taqdirda ham Anvarning sho'ri quribdi-ku. Nainki Anvar shu qadar gol, u juvon shu qadar shayton bo'lsa, agar haqiqatdan shundoq bo'lsa, Anvar bechoraning ko'zini ochish kerak. Buning uchun avval Muhayyoni yaxshiroq bilish kerak. Ertasiga nonushta mahalida Marg'uba gapni aylantirib, yetim bo'lgurning holidan xabar olish kerak degan mazmunda shama qildi. Muattar indamadi. Marg'uba uning indamaganini rozilik alomati deya tushundida, shodmark bo'layozdi. Muattarning sochini o'z qo'li bilan turmakladi. Qora qutidan gavhar ko'zli oltin bezakni olib, turmakning yonboshiga o'rnatib qo'ydi. Muattar to'g'ri institutga borib, Rahimjonga o'zini tanitib, maqsadini aytdi. Muhayyo degan komsomol student to'g'risida juda xunuk gaplar eshitib, shu gaplar qay darajada to'g'ri ekanligini bilgani keldim. Bizga kelin bo'lish ehtimoli bor dedi. Rahimjon unga razm solib turib birdan: "Marg'uba xolaning kimi bo'lasiz?" deb so'radi. Muattar hayron bo'lib qoldi. "U kishini qayoqdan bilasiz?" "O'gay qiziman." "Muattar xonman deng. Muhayyoni yomonlaydigan odam shaharda boshqa yo'q. Siz u kishidan shubhasiz juda ko'p gaplar eshitgansiz. Bu gaplarning hammasini rad qilaman desam, qimmatli vaqtingizni ko'p olarman deya qo'rqaman." Muhayyo paxtada. Bugun soat 4 ta o'sha tomonga maxsus avtobus boradi. Boraman desangiz, marhamat. Kelin qiladigan bo'lsalaring, Muhayyoni o'zini ko'ring, gaplashing. O'sha yerda Naimjon degan yigit bor, Anvarning o'rtog'i. Bu yigit Muhayyoni juda yaxshi biladi. Muattar jilmaydi. "Anvarjonni ham bilar ekansiz-da. Bu yerda nima qilib o'tiribman?" dedi Raimjon kulib va xayrlashgani qo'l uzatdi. Muattar soat 4 ta keldi. Bino oldida avtobus turar. Unga 2 kishi har xil qop, xalta, yashik va yashikchalar yuklamoqda edi. Yuk ortib bo'lgandan keyin Muattar avtobusga chiqdi. Yuklarni oralab oldinga yurdi. Oldindagi ikkita bo'sh joyning birida qop-qora soch va mo'ylovi oppoq bir odam o'tirar edi. Muattarga qulayroq o'rnini bo'shatib berish uchun o'rnidan turdi. Uning qiynalibroq turganini, qayerdir g'ichirlagandan oyog'i yog'och ekanini bildi-yu, Muattar uning joyiga o'tirmadi. Qo'ymasdan o'zini o'tkazdi. Muborak xonim o'sha kuni Muhayyoni qidirib hech qayerdan topolmagandan keyin darhol Hakimjonga Muhayyoning qilmishlariga panja orasidan qaraganingizning oqibati mana,
Muhayyo Anvar deb uydan chiqib ketdi. Bundan ortiq sharmandalik bo'ladimi degan mazmunda xat yozgan edi. Hakimjon bu gapga uncha ishonmasa ham, ko'ngliga g'ulg'ula tushib, shaharga keldi. Muborak xonim uyni yolg'iz tashlab, Muhayyoning ketidan paxtaga ketganini qo'shnilardan eshitib, ko'ngli biroz tinchidi. Munozara Anvar boradigan bo'lsa, sen bormi degan gapdan chiqqandir deya o'yladi. Lekin shundoq bo'lsa ham, ona bolaning holdan xabar olgani boradigan bo'lib, institutga kelgan, avtobusga chiqqan edi. Soat 4 dan oshganda avtobus jo'nadi. Xadimay shahardan chiqadi. Hakimjon bilan Muattar hamga bo'lib qoldi. Bir-birdan paxtada kimi borligini so'radi. Qizimiz paxtaga ketgan ekan. Men yo'q edim. Onayi zor ketidan jo'nabdi-da, dedi Hakimjon. Bitta qizi yeru ko'kka ishonmaydi. Sizning kimingiz bor? Men rostini aytsam, kelin ko'rgani ketyapman. Mashhur doktor Murod Ali deganini eshitgandirsiz? Hakimjon yog'och oyog'ini g'ichirlatib unga tomon o'girildi. Ehe, u kishini tanimagan, eshitmagan odam bormi? Xo'sh, men o'sha kishining uzoq qarindoshi bo'laman. U kishining singlisi mening o'gay dadamga tushgan. Ha, dedi Hakimjon. Marg'ubaxonning o'gaydan o'gay qizi bo'laman deng. Xo'sh. O'sha kishidan Anvar degan bir bola qolgan. Shu Muhayyo degan bir juvonni yaxshi ko'rib qolibdi. Hakimjon talmovsiradi. Qanaqa juvon ekan? Marg'ubayaning aytishlariga qaraganda shayton, dedi Hakimjon kulimsirab. Muattar biroz asabiylashdi. Men Marg'uba opani yaxshi bilaman. O'zim bu oiladan allaqachonlar chiqib ketganman. Anvarning ham shu oilada turishini siri ham istamayman. Hakimjon uning yuziga tikildi va yelkasiga qoqdi. Barakalla. Xila xushyor ekansiz qizim, dedi. Keyin avtobusning derazasidan ekin maydonlariga, bog'larga qarab biroz jim qolgach, Muattarga yuzlandi. Rostini aytsam, Marg'uba opangiz mening ko'z ochib ko'rgan xotinim edi. Bu xotin boshiga keltirgan hamma ko'rguliklari uchun negadir mendan qasos olmoqchi bo'ladi. Qalbida gazaklab ketgan chipqon og'rig'iga mening ko'z qorachig'im dori deb o'ylaydi-yu, har bahona bilan nuqul yuzimga chang solib, ko'zimni o'yib olmoqchi bo'ladi. Ha, dedi Muattar. Gapning mag'ziga tushunib, bu tomoni ham bor deng. Yana qaysi tomoni bor, dedi Hakimjon avtobus silkinganda qattiq tebranib. Hakimjon bunchalik ochilgandan keyin Muattar ham ko'nglidagini yashirmadi. Men ham rostini aytsam, Marg'uba opa Anvar ikkovimizni bir-birimizga yopishtirmoqchilar. Lekin ikkovimizning ham ko'nglimizda zig'irchalik bir nima yo'q. Bir-birimizning ko'nglimizni bilamiz ham. Sizning gapingizdan keyin bir narsani o'ylab qoldim. Anvarning otasidan kattagina meros qolgan. Marg'uba opa bir o'q bilan 3 ta qarg'ani urmoqchi ekanmikan? Birinchidan, Muhayyoni yomon otliqqa chiqarib, sizga ozor bermoqchi. Ikkinchidan, Anvarning Muhayyodan ko'nglini qoldirib, mol-dunyo qo'ldan chiqib ketishi xavfining oldini olmoqchi. Uchinchidan, meni Anvarga yopishtirib, mol-dunyo to'g'risida gilam sotsang qo'shningga sot, bir chekkasida o'zing o'tirasan qabilida ish tutmoqchi. Hakimjon zavq bilan kuldi. Qoyilman. Yana aytaman, xila xushyor, xilagina ziyrak qiz ekansiz. Hayotda o'q yeb qaltis yarador bo'lgan bu qashqirdan har narsa kutish mumkin. Boya juda haq gap gapirdingiz. Anvar bu oiladan chiqib ketish kerak. Avtobus yo'lning buzilgan joyidan silkinib, chayqalib o'tgandan keyin Muattar davom etdi. Odamga alam qiladi. Bu xotin nima uchun Muattar mol dunyoga uchib Anvarga tegadi-yu, gilamning bir chekasida o'zim o'tiraman deya o'ylaydi. Anvar nima uchun buning basharasini odamlarning ko'zidan etagi bilan to'sib turish kerak?
avtobus kun botar oldida qishloqqa kirib keldi va yordamchilar shtabining oldida to'xtadi. Kutib turgan mutasaddilar, studentlar avtobusni o'rab olishdi. Yuklar tushirildi. Muattar bir chekiga chiqib turdi. Hakimjon yo'lning chekasidagi balandlikka chiqib, u yoq bu yoqqa alangladi. Qayoqdandir paydo bo'lgan Muhayyo dadajon deganicha kelib, uning bo'yniga osildi. So'rashi bo'lgandan keyin quloqiga "Ayam nima uchun kelganlarini so'ramay qo'ya qoling" dedi. Shu asnoda Muborak xonim kelib qoldi. Muhayyo yugurganicha unga qarshi borib quloqiga shivirladi. "O'tgan gaplarni dadamga aytib o'tirmang" dedi va onasi bilan birga Hakimjonning oldiga keldi. Hakimjon unga narda turgan muattarni ko'rsatib, "Men senga dugona topib keldim, qarshi ol" dedi. Muhayyo yugurib ketdi. Muborak xonim Muhayyo haqida Hakimjonga yozgan xatini andavalashga urinib, "Bir nimalar" dedi. "Salom" dedi Muhayyo muattarga. Muattar shunday isliqi kiyimda ham husn jamoli yarqirab turgan Muhayyoni ko'rib, angrayib qoldi va darrov hushini o'nglab qo'l berdi.